Es neķers, man nav neķers, ne? Aha. Nu, viss saksā. Kikor, man razvien aiz barnām. Kinda tik lišnāriem jāks man tu. Salnēk, jāsams es. O'sha kuni rosa maqtab mana shu tuflini menga bergan edingiz. Hech qancha vaqt o'tmadi, mana ko'ryapsiz. Meni olib ketgan. Sizdan nima kimdan oldi? Men bunaqa tovarizga sotmaganman. To'g'ri, bunaqa tuflilar bor, faqat uning bog'ichlari bor. Siz adashyapsiz. Men bunaqa tufli sotmaganman, men sizga tushuntirib aytayapman. Aka, bunaqa sotmaganman. Bunaqa tufli yo'q menda. Tushuntira olyapmanmi sizga? Darro bu qatorda tuflilar yo'q. Shahzod, qara, sen mana tufli sotganmisan, shunaqa ipsizligini? Yo'q, bizda bunaqa tuflilar bog'ichli yo'q-ku. Aka, sizga o'zbekchadan yana qo'pol muomala qilyapsiz. Qo'pollik qilayotganim yo'q, aka. Meniki masiyapman. O'zbekchalab tushuntirib aytayapman. Men sizga sotmaganman deyapman. Aka, men shu yerda 20 yildan beri savdo qilyapman. Men hech kimni aldamaganman. Mendan hech kim norozi bo'lmaydi. Keng aka. 2 kun oldin ko'ylak to'g'ridim. Razmeri kichinaroq ekan, almashtirib bersangiz buni boshqa razmeriga. Mendan oldingizmi buni? Sizdan olganman. Mana mana shu chek sizniki. Shu ko'ylakni olganman, shu chekni bergansiz. Boshqa razmeriga almashtirib bering menga. Shahzod, mana bitta ko'ylakni 50 dollarga almashtirib ber. Qaysini, shunimi? Rangi o'sha rangdan bo'lsin. Kechirasiz, qanaqa chek o'zi bu? Bu onlayn nazorat kassa cheki. Bu yerda mahsulotning narxi, qiymati, do'kon manzillari yozilgan bo'ladi. Men har doim do'konga kirganimda mana shu chekdan olaman. Bu yerda shuningdek 1% keshbek ham qaytarib berish ta'minlanadi. Bu onlayn nazorat kassa cheki iste'molchini huquqini himoya qiladi. Mana aka, siz so'ragan 54-chi razmer. Rahmat. Kelib turgan xizmat bo'lsa shu yerdamiz. Mayli, rahmat. Hurmatli fuqarolar, do'kondan savdo qilgan paytda hech tortinmasdan chekni talab qilinglar. Bu albatta sizlarni himoya qilar ekan. Men ham bundan keyin albatta chek olaman. Sizlar ham chek olishni unutmanglar.